assalomu alaykum kanalimizni hurmatli bilimga chanqoq muxlislari bugun bir muncha murakkabroq va tasavvur qilish uchun qiyinroq mavzu haqida gaplashamiz ya'ni chakka suyagining ichidagi kanallarni ko'rib chiqamiz mavzuni qiyinligi shundaki chakka suyagi butun bir suyak bo'lganligi tufayli uni ichidagi kanallarni haqiqiy suyakda ko'rish imkoni deyarli yo'q va bu masalani hal qilish uchun biz chakka suyagini 3 d modelidan foydalanamiz o'ylaymanki bugungi darsimizdan keyin siz chakka suyaklarni kanallarini 5 bahoga o'rganib olasiz shunday qilib birinchi kanalimiz uyqu kanal Kanalis karotikus deb nomlanadi hamda bu kanalni ichidan ichki uyqu arteriyasi o'tadi xo'sh bu arteriya nima sababli uyqu arteriyasi deb ataladi gap shundaki bu arteriya miyani asosiy qismini qon bilan ta'minlovchi arteriya hisoblanadi va agarda uyqu arteriyasini ikki tomonlama berkitib qo'yilsa inson hushini yo'qotadi va bu usuldan dzyudo mma va shunga o'xshash sport usullarida raqibini yengish va uxlatib qo'yish uchun faol foydalaniladi endi chakka suyagidagi uyqu kanaliga o'tamiz demak u piramidaning pastki yuzasidan aniqroq aytadigan bo'lsak tashqi uyqu teshigi foramin karotikum eksternumdan boshlanadi uyqu kanalini chiqish teshigi esa chakka suyagini oldingi qirrasi margo anteriorda joylashadi va bu teshik ichki uyqu teshigi foramen karotikum internum deb nomlanadi uyqu arteriyasi ushbu teshikdan chiqib ponasimon suyakdagi uyqu egati sulkus karotikus bo'ylab yuqoriga yo'naladi agar esingizda bo'lsa bu egatni biz ponasimon suyakni o'rganayotganimizda qisqacha gapirib o'tgan edik chakka suyagidagi navbatdagi kanal uyqu nog'ori kanalchasi kanalikuli karotika timpani. kanalikuli va kanalni o'rtasidagi farq nima ularni o'rtasidagi farq bu ularni o'lchamidadir va kanalikuli kanalga nisbatan ancha kichkina bo'ladi kanalikuli karotika timponi uyqu kanalini ichidan ya'ni kanaliz karotikusni ichidan boshlanadi hamda nogora bo'shlig'i kavum timponida yakunlanadi kanalni boshlanishini tasavvur qilishingiz uchun men chakka suyagi 3 d modelini прозрачностьn ya'ni shaffofligini pasaytirdim va natijada biz uni ichidagi kanallarni bemalol ko'ra olamiz ko'rib turganingizdek uyqu arteriyasini atrofida sariq rangli simpatik nerv chigali mavjud va ushbu simpatik nerv chigali uyqu kanalini ichidan nog'ora bo'shlig'iga o'zini tarmoqlarini bermoqda va natijada bizni nog'ora uyqu kanalchamiz Canalicus karotika tympani hosil bo'lmoqda chakka suyagini ichidagi navbatdagi kanal bu yuz nervi kanali Canalis facialisdir. kanalni nomidan ham ko'rinib turibdiki bu kanal orqali bosh miyani yettinchi juft nervi ya'ni yuz nervi nervus fatsialis o'tadi ushbu kanal chakka suyagi piramidasining orqa yuzasidagi ichki eshituv yo'li meatus akustikus internusdan boshlanadi kanalni chiqish joyi esa bigissimon o'siq protsessus stilaydeus hamda so'rg'ichsimon o'siq protsessus mastaydeusi o'rtasida joylashgan teshik foramin stil mastade sohasida yakunlanadi yuz nervini kanalni tuzilishi undagi tizzalarni hosil bo'lishini biz yuz nervini ko'rib chiqayotgan vaqtimizda batafsilroq o'rganamiz hozir esa kanalni boshlanish va tugash sohasini bilishimiz kifoyadir biz ko'rib chiqadigan navbatdagi kanal bu Tori nervi kanali kanalikus xorda timponidir u bevosita yuz nervi kanali bilan bog'liq chunki bu kanal yuz nervi kanalini ichidan boshlanadi aniqroq aytadigan bo'lsak uni chiqish sohasiga yaqin sohadan boshlanadi va u oldinga yo'naladi va va nog'ora bo'shliqni ichidan o'tib toshsimon nog'ora tirqishi fissura petrotimpanika orqali tashqariga chiqadi bu kanal orqali yuz nervini shoxi nog'ora tori nervi nervus xorda timpani yo'naladi chakka suyagini ichidan o'tuvchi navbatdagi kanal bu mushak nay kanali canalis tubariusdir. bu kanal qolganlardan farqli ravishda ikkita işte, yarim kanaldan iborat bo'ladi yuqoridagi yarim kanal mushak kanali pastdagisi esa nay kanali deb nomlanadi mushak nay kanalini kirish teshigi chakka suyagini oldingi qirrasida shundoqqina uyqu kanalini yonginasida joylashadi ularni yon qo'shni jon qo'shni desak ham bo'ladi chunki ularni birgina suyak plastinkasi bir biridan ajratib turadi hamda kanalni tugash sohasi o'rta quloq bo'shlig'iga to'g'ri keladi shunday qilib kanalni yuqori qismi mushak kanali deyilar ekan chunki u yerdan nog'ora pardani taranglashtiruvchi mushak muskulus tensor timpony o'tadi va uch d modelimizda mana bu yerda ushbu kichik mushakni ko'rishingiz mumkin Musculus tensor timpony o'rta quloqdagi bolg'icha suyagiga birikib nog'ora pardani tarangligini o'zgartirishda ishtirok etadi chunki biz kuchli shovqinlarni eshitgan paytimizda nog'ora pardani tarangligi o'zgarmasa u bosim tufayli yorilib ketishi mumkin shu sababli yuqorida aytib o'tilgan mushak nog'ora pardani tarangligini o'zgartirish uchun xizmat qiladi endi mushak nay kanalini ikkinchi yarmini ya'ni nay kanalini ko'rib chiqamiz ushbu kanal yevstaxi nayining bevosita davomi hisoblanadi yevstaxi nayi burun halqumni o'rta quloq bo'shlig'i bilan bog'lash vazifasini bajaradi va uning asosiy vazifasi o'rta quloqdagi bosimni muqobillashtirib turishdir masalan buni siz toqqa chiqish yoki tushish vaqtida bilishingiz mumkin chunki bosimni tez o'zgarishi natijasida o'rta quloq va tashqi muhit o'rtasida bosim farqi paydo bo'ladi va sizni qulog'ingiz shang'illaydi lekin nay orqali bosim farqi tezda tenglashib oladi va shovqin yo'qoladi keyingi kanalimiz bu so'rg'ichsimon kanal kanalis Mastaydeusdir. kanalis mastaydeus chakka suyagini pastki yuzasidagi bo'yintiriq chuqurchasi fossa boshlanadi va chakka suyagini tashqi yuzasidagi nog'ora so'rg'ichsimon tirqish fissura timpaniko sohasida tugaydi bu kanal orqali adashgan nervni quloqqa boradigan tarmog'i ramus auricularis o'tadi bunda adashgan nerv kalla suyagi bo'shlig'ini tark etishdan oldin bo'yintiriq tishigi sohasiga kelganda o'zidan quloqqa boruvchi aurikulyar tarmog'ini chiqaradi bu tarmoq chakka suyagidagi bo'yintiriq chuqurchasi fossa jugularisdan chakka suyagini ichiga kiradi va lateral yo'naladi hamda chakka suyagini fissura timpanika mastade orqali tark etadi va quloqlarga yetib boradi hamda siz bilan ko'rib chiqadigan so'nggi kanalchamiz bu nog'ora nerva kanalchasi kanalikus tympanicusdir. bu kanalcha piramidaning pastki yuzasida joylashgan chuqurcha fossulepetoza sohasidan boshlanadi ushbu chuqurcha uyqu kanalining tashqi teshigi va bo'yintiriq chuqurchasini o'rtasida joylashadi nog'ora nerv kanalchasi chakka suyagi piramidasining old yuzasidagi tirqish hiatus petrosi minorisda tugaydi ushbu kanal orqali nervus glosofaringeuig tarmog'i bo'lgan nervus timpanikus nog'ora bo'shlig'iga kiradi va bu yerda u nervus petrosi minoris nomini olib chakka suyagi piramidasining old yuzasidagi hiatus nervi petrosi minoris orqali suyakdan chiqib ketadi shunday qilib bugungi darsimizda chakka suyagining kanallari bilan qisqacha tanishib oldik o'ylaymanki bu video darsimizdan keyin siz chakka suyagi ichidagi kanallarni ancha yaxshi tushunib oldingiz video darsimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yishni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda videoni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang hammangizga e'tibor uchun katta rahmat